1986-yil. Toshkent shahar. Sverdlov nomidagi 41-o'rta maktab o'quvchilari hayotida ajoyib bir hodisa sodir bo'ldi. Har birimizning hayotimizda maktab chog'lari o'z o'rniga ega. Shunday ekan, o'quvchi uchun maktab bu avvalambor oila. Bu oilada hammamiz o'qib, mehnat qilib, o'sib ulg'ayamiz. Har yili u 1-sentyabr kuni bizlarga quchoq ochib, 25-may kuni xayrlashadi. Biz 1-sinfdan to 10-sinfgacha bu yerda o'ynab kulib, urushib talashib ta'lim olamiz. Ammo maktab biz uchun nima ekanligini faqatgina yillar o'tib, o'qishni bitirganimizdagina tushunib yetamiz. Beg'ubor yoshlik, quvnoq zavqli davrimiz. Bu kunlarni kim eslamaydi deysiz? Albatta eslaymiz. Hammasi yodimizda. Maktabdagi o'sha birinchi uchrashuvlar, birinchi mushtlashuvlar, katta tanaffusga qo'ng'iroq jarangladi deguncha shovqin-surondan maktabimiz ko'kka ko'tarilardi. 20 daqiqa ichida nimalar sodir bo'lmasdi. Bu sho'xliklardan ustozlarimiz na kulishni, na yig'lashni bilmas edilar. O'sha yillar o'quvchilar, sinflar, hattoki maktablar orasida o'ziga xos qonun-qoidalar bo'lib, yoshlarning tarbiyasiga oila, maktab qanchalik jon kuydirmasin, xohlaymizmi yo'qmi, baribir ko'cha katta ta'sir ko'rsatar edi. Xatolarimiz bizga saboq, tortishuvlarimiz esa g'oyalar makoni ekan. Biz insonlar bir umrga uni hayot maktabi deb atadik. O'sha yillar ko'p qavatli uylar orasida bolalar maydonchalari bo'lib, quyosh botdi deguncha ko'plab yoshlar yig'ilishar. Kun davomida har xil sodir bo'lgan voqealar haqida suhbatlashib, gohida quvnoq o'yin-kulgu, gohida esa mayus qo'shiqlar kuylab, xayollarga o'ranib o'tirishardi. Shunday kechalarning birida domga-dom futbol o'ynab uyga ketayotgan Gulobod mahallasidagi 41-o'rta maktab bir nechta o'quvchilari yaqin atrofda musiqa tovushlarini eshitib qolishadi. Kimdir gitara chalib qo'shiq kuylayapti. Juda yaxshi ijro. Ular yaqinroq kelib, gitara chalayotgan bolalar tepasida katta qiziqish bilan bir nechta qo'shiq tinglashadi. Bu o'quvchilar tengdoshining ustalik bilan gitara chalib qo'shiq kuylashidan zavqlanib, hayratlanishadi. Ularning ham musiqaga qiziqishlari juda kuchli ekan. Ular yana va yana gitarada qo'shiq iltimos qilishadi. Bu qo'shiqlar juda oddiy, ammo ta'sirchan. Gitaraning tovushlari esa juda yoqimli bo'lib, ularni xuddi sehrlab qo'yadi. Albatta, bu his-tuyg'ular hammamizga tanish, ammo yoshligimizda bu hodisalar yuragimizga o'zgacha kirib keladi va bir umrga muhrlanib qoladi. Bir-biridan hech qanday farqi yo'q. Hamma yoshlar kabi sho'x, quvnoq, goh inoq, goh urushqoq bu bolalar shu kuni do'stlashib olishadi. Endi biz ham ular bilan yaqinroq tanishsak. Hali ham hozirgidek esimda bor, 1-sentyabr kuni onam 1-sinfga oborgan edilar. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Sodiqov Tohir Bahromjonovich 1973-yil 1-iyul kuni Toshkent shahrida tug'ilgan. 1990-yil 41-o'rta maktab bitiruvchisi. 1989-yildan bolalar guruhining solisti. Shu kuni yoki 2 kundan keyin bilmadim, bizlarga sinf rahbari qilib Mahfuzov Borisovdan tavsiya qilishgan va shu odam bizga 4-sinfgacha ta'lim berganlar. Bahodir bilan esa 1-sinfda
точный халы аныг эсимде йогу, лекин битта нәрсе бар, менде халы ям 1-нче сыныбымызны винеткасы бар экан да, шу пайтта менә Баһадир белән төшкән рәсемебез ан бар экан. Баһадир, мен яна бер ике балла juda ham qiziq paytlar bo'lardi. Faqat sport bilan shug'ullanardi. Futbol ertalabdan kechgacha futbol, gimnastika, gitara, musiqa. Ayniqsa do'stlashib, eng birlashib, nima deydi, umuman Nirazlevada bo'lganmiz maktab paytidan Bahodir bilan. O'shandan keyin shu juda ham musiqaga qiziqish bizda undan ham 100 barobar bo'lgan bo'lsa, undan ham 200 barobarga aylandi. U maktabdan, bu maktabdan bolalar yig'ilib, boshqa qilib panoramalarga borib, gitaralar chalib, boshqa qilib ish qilib juda ham anaqa bo'lib o'tgan, zavqli o'tgan. Bu yerda o'rda panorama, keyin o'rda cho'miladigan joy Anhor deymiz, o'sha yerda yoshligimiz o'tgan. Bahodir xarakteri to'g'risida agar gapiradigan bo'lsak, Bahodir yana bir marta men aytaman, O'zbekistondagi birinchi DJ. Katta rahmat. Nimagadir ovqat yemasdan keldinglar. Birinchi bor sizlarni maktabdan qutilganingizlar bilan muborak bor aytaman. Qarsi ham yo'q, hech narsa yo'q. Oxirgi qo'ng'irog'ingiz bo'lgan bugun. Yaxshilab kutib olmaysizlarmi? Bosh konsertni menga olib borishib yurishdi. Endi iltimos qilishdi. Hozir mana shu sahnaga bir ukamizni chaqirmoqchiman. Men sizlarga Telegram qarshisida aytib o'tgan edim. Yosh guruhlarni yuqori cho'qqilarga olib chiqamiz deb mana shu kun yetib keldi. Polatov Bahodir Baxtiyorovich 1973 yil 5-iyun kuni Toshkent shahrida tug'ilgan. 1990 yil 41 o'rta maktab bitiruvchisi. 1989-95 yillar bolalar guruhining solisti. Bahodir sahnada tomoshabinlar bilan ochiqchasiga yoshlar tilida suhbatlashar ekan, so'zlarini o'zbekchada boshlab, ruschada davom ettirib, ingliz tilida yakunlardi. Konsertlarini o'ziga xos uslubda, quvnoq hazillar bilan boshqarib, tomoshabinlarni ko'nglini topardi. Sizlar ovqat yedinglarmi? Oxirgi qo'ng'iroqdan keyin. Men sizlarni eshitmayapman-ku. Yangi moda musiqa qattan chiqsa qattan oladi uni, lekin bilmayman, lekin albatta shu kaseta bor, Boho Mamashvilarni yozib berib, men uni anaqa qilib berdim. Ko'pchilik juda ham iltimos qilardi. Bohoning xarakteri har doim valivoy bo'lgan. O'zini har doim anaqa nima deydi? Oratorligi bor, juda ham anaqa nima deydi? Organizatorskiy sposobnostlari juda ham katta. Agar shu Bahodir Polat bo'lmaganda balkim bilmadim, bolalar guruhi ochilarmidi, yo'qmi? Har galgiday Bahodir birinchi bo'lib darslarini bitirib, Tohirni ham tezroq darsdan chiqishini so'raydi. Ustoz ham qarshilik qilmaydi. Nega desangiz, bu o'quvchilarning xulqi qoniqarli va hamma darslardan baholari a'lo edi. Bugun esa repetitsiya bor. Hammaning o'z qiziqish doirasi bor ekan. Albatta, bu ma'noda Bahodir va Tohir bir-biriga juda yaqin edilar. Avvalambor ular do'st bo'ldilar. Keyinchalik esa musiqaga bo'lgan ehtiyojlari ularni har kuni uchrashishlariga sabab bo'ldi. Yosh bo'lishlariga qaramasdan, ham o'qish, ham musiqa bilan astoydil shug'ullandilar. Orzulari yo'lida tinmay mehnat qildilar. Albatta, ularga bunda maktab rahbariyati va ustozlar har taraflama e'tibor qaratib, yordam berdilar. Ular uchun kundan-kunga sharoit yaxshilanar ekan, bu sharoitlarda bizning yosh san'atkorlarimiz yanada ilhomlanib, ijod qilib, o'sa boshladilar. Vaqt o'tib, bizning do'stlarimiz ancha ulg'aydilar. Ko'p narsa o'zgardi-yu, ammo qiziqishlari o'zgarmadi.
Aksincha, ular birgalikda katta rejalar tuzishdi. Ularda qo'shimcha darsliklar bo'lib, ona tili, rus tili, ayniqsa adabiyotga muhabbat uyg'ondi. Ustozlaridan ko'proq maslahatlar olib, ular musiqa san'atiga professional darajada yondasha boshladilar. O'z oldilariga qo'ygan maqsadlari esa hozirchalik kichik bo'lsa ham, juda istiqbolli loyihaga aylandi. Ha, aytgancha, shu kunlarda bizning maktabimizga yangi o'quvchi keldi. O'sha paytda 46-maktabda o'qirdim men. Varashilova K.E. deb nomlanardi. Keyin bu maktabdan meni haydab yuborishgan. Endi bu paytlar xuligan bo'lganmiz. Hayda varıp 41-ci maktabda olishgan. Zokirov Javohir Jamshidovich 1972 yil 9 noyabr kuni Toshkent shahrida tug'ilgan. 1990 yil 41-ci o'rta maktab bitiruvchisi. 1989-90 yillar bolalar guruhining solisti. Demak, 1-ci kuni maktabga kelganman. O'sha endi kiyinishimiz ham ajralib turardi hammadan. O'sha maykalarni kiyardi, o'sha shimlarni kiyardi, lekin shim ozgina kattaroq edi yoki bir piramida bo'larmi yoki piramida bo'lmasmi? A, drapdan qilingan shim edi esimda bor. Qopda turardi, qopga o'xshagan edi. Va tuflini naskisiz kiyilardi, bu endi bu ham moda edi. Hozir ham mana shunaqa moda. Keyin shunda maktabga kirsam, hamma menga qarab xuddi bir o'sha Marsdan bitta odam kelganday qarashdi. Keyin shunda kirdim. Boshlandi. O'qishimiz boshlandi. Notinch paytlardi. U paytlar juda ko'p urushlar bo'lardi. Ko'chalarda odamlar bolalar rasa olishardi bir-birini. Keyinda qarasam menga ham kelishadigan bo'lishdi. U yaxshi bo'lsa, mamlakatga chiqqan u. Ana nima bo'ldi? Nima san naskis kiyosan to'g'ri. Ya xohlaganimni qilaman men, nima ekaman men. Menga shunaqa yoqadi. Nima 30 tining yo'm, 30 tining yo'm. Buning yo'm, вообще naskis olishga. Voy tavba qildim. Xohlaganimni qilaman men, qanaqa yursam yurur. O'sha endi bir narsa narga bir narsaga o'sha osilish kerak edi, o'sha bir narsa sabab bo'lish kerak edi, keyin o'shandan keyin urush chiqardi. Keyin qarasam, sinfda bir juda intelligent yigit o'tiribdi. Bahodir Polatov edi. Bahodir aytdiki, "Sen xafa, kichkim xafa qilmaydi, men qo'rqma" dedi. Endi gapirayapti deb o'ylasam ki, shu dars tamom bo'lgandan keyin chiqqanimizdan keyin qarasam 3 4 ta bola kelib, yana "Sen mamyaqut" dedi, qo'lini tortdi Bahodir. "Bor yo'qol, ish qayerga bormaysan bilan. Yo'qol o'tdan, sen ko'rmaydi." Bitta qiziq narsaki, men Bahodir hech qachon urushganini ham ko'rmagan ekanman. Bir marta hech kim bilan mushlashib urushmagan, har doim shu gaplashardi. Bizga urush kerak bo'lardi yoki bir narsa bo'lardi. Keyin o'sha Tohirlarning sinfi, boshqalarning sinfi, ko'p sinflar, lekin hammasi bir-birini bilan shu albatta urushi shart edi-da, shu yana boshqa maktablardan kelishardi urushga. U boshqa maktablardan kelganlar umuman boshqacha edi. Ular bizanikilardan battar edi. Demak, o'sha tanishdi, bo'ldi, hammasi yaxshi bo'ldi. Keyin bir qanaqadir shunaqa, keyin uyda gapirib berardi moyimli odamga, "Mana shunaqa Bahodir degan bola bor. Menga yordam beryapti. Hazur, yaxshi, mana shunaqa og'aynlar bo'lish kerak" edi. Keyin o'zimizni oilamizda Zokirovlar oilasida avlod degan guruh bo'lardi. U yerda hamma Nargiz Zokirov, Bahodir Zokirov, Vagif, Roshan Zokirov hammaligi bitta guruh edi. Mani ham o'sha guruhga olinglar desam, "Ey, sen ikkinchisan, sen
Xuligansan bor gitarada chalishni o'rganib kel. Men gitara chalishman, qo'shiq aytmoqchiman desam, "Ye, bor." deb olishmaganda o'shanda yig'lab o'sha kuni kvartirada Ruslan Sharipov ham bor edi. Endi Nargis Ruslanga tegib, endi yangi turmush qurishayotgan payti bo'lgan edi. Keyin Ruslan aytdiki, "Men o'zim senga yordam beraman." dedi. Og'ayning bormi dedi, bir yaxshi ishonadigan o'sha og'ayning bilan guruh qilasizlarmi dedi. Bu g'ayiz zo'r bo'lardi dedi. Kelib darrov Bahodirga aytdim, Bahodir shunaqa guruh qilsak bo'larkan, zo'r bo'lardi dedi. Shundoq o'ylanib qoldi. Endi bu qanaqadir shunaqa orzu ediki, uncha muncha bola agar eshitib qolsa buni yuborish kerak edi. Lekin Bahodir yana shunday o'ylab ko'rib, endi men bitta narsani aytaman, xafa bo'lmaysan do'stim, men o'sha yurist anaqasi bo'yicha yuridicheski anaqaga institutga kirishim kerak, men hozircha bir yilcha etib turishim mumkin, keyin ashulay tomayman, men boshqa baribir vatanim ishini qilishim kerak o'sha. Lekin deyapti, bitta og'aynim bor mani, o'sha bilan tanishtiraman sani, Tohir. "Ya qo'y senchi Tohir, boqiringni qo'y, iltimos, ikkalamiz bo'laylik, kerak emas, boshqa bizga hech kim kerak emas." "Yo'q, yo'q, san eshitgin uni." Keyin Tohir bilan tanishdi. Tohir ham endi qo'ligan o'sha paytda yomon, endi u ham urishardi, u ham endi такой ko'chani bolasi. "Mana Javohir, san bilan tanishmoqchi, bundoq bundoq" deb keyin bundoq qaradi, "yaxshi qilay, zo'r." И hech narsa unaqa, man zo'r qo'shiq aytaman, qo'shiqlarim bor, gitarada chalaman degan umuman u gaplarni gapirmadi. "Bo'ldi, tanishtir" deb, "bo'ldi, bo'pti" dedi, darsga kirib ketdi. Keyin u bizaga Farruh Zokirov jiyani, Botir Zokirov jiyaniligini aytsa, biz вообще hayron qolganmiz. Chunki bizaga u paytda shu odamlar, ya'ni Ruslan Sharipov, Doron G'ayipov yoki mashhur hakam Zokirov, shular bizaga zaoblichni deydi, unaqa odamlar bilan bizni tanishish boshqa anaqasi даже xayolimizga ham keltirmasdi. Shuning uchun aytmoqchimanki, Javohir ham juda ham bolalar guruhpasini ochilasida katta rol o'ynagan. Ulardan bir kuni o'sha Ruslan telefon qilib, "Kelasizlarmi?" dedi. "Bo'ldi." Bahodir oldi keldim, ketdim. Qayoqqa? "Ruslan Sharipov oldi." Ruslan Sharipov paytda Bayt guruhi bo'lardi. Anu Yevropa degan guruhga o'xshab qo'shiqchi shoshmashindoq bo'lardi. Cho'chli mamlaka anu kuydirilgan edi. Sariq-sariq kuydirilgan. Mamlaka yirtiq ishtonlarda Ruslan aka zvezda bo'lib bizani kutib o'tiribdi Nargiz bilan. E biz borganmiz. Shu paytda hali maktab ekzamenlari topshirilmagan, hali 11 sinfni o'qiyapmiz. Endi kelganmiz paytida shu guruh tuzilgan. Shu guruh tuzilgandan keyin agar bu guruh g'azgina shu paytda gastrol safarlariga bormasa yoki qanaqadir kliplarni syomkalari yoki boshqalar bo'lmaganda bolalar guruhpasini nima deydi? O'sha paytda juda ham kerakli muammosi shu taraflarga yechilgan. Lekin bitta tarafi darslarni qoldirishga juda ham ko'p sabab bo'lardi shu gastrol safarlari. "Hali ko'rasizlar, juda mashhur odam bo'laman." deb qo'ysa, endi biz yoshligidan uni, qo'ysangchi, bor o'tir darsinga deb ham qo'ygan paytlarimiz bo'lgan. "Toshkent shahridan bir qiz tug'iladi. U qizni Bahodir yaxshi ko'radi." Ko'pincha so'ragan vaqtda ham javob beringlar, syomkaga boraman degan vaqtda bermaslikka harakat qilardi. Lekin u shunaqangi bir yo'l bilan shu borish borar edi. 4-5 ga o'qigan o'quvchimiz. Jamoatchi bo'lgan. Maktabda hamma tadbirlarda ishtirok etardi. Gumanitar fanlardan yaxshi o'qigan, adabiyot, tarix fanlarini, iqtisod fanlarini yaxshi ko'rgan. U hattoki boshqa fanlarni hisobiga ham adabiyot darsiga kirib o'tirar edi.
Ana shu adabiyot darsidan qiziqishi orqali u she'rlarni topib o'zicha maqomga solib, kuyga solib ashula qilib turardi. Ba'zida shularni qofiyalarini to'g'rilab bering deb yordam ham so'rab turardi. Darslarimizdagi o'qituvchiligi men juda ham katta rahmat aytmoqchiman, chunki shu narsani san'at sevishimizni bilib, baholarimizda bu narsani progulla ta'sir qilmagan. Lekin o'qituvchilarimiz shu o'sha paytda ham mayli gastrol bilan, lekin oxirida ekzaminni hammaga o'xshab topshirasizlar. Shu narsani aytib bermasang, bilsang 5, bilmasang 2 degan shu juda ham yaxshi insonlar bo'lgan. Bitta yosh bolani misol uchun hayoti ularga bezrazlichlik bo'lmagan. Ular befarqlik bilan qaramagan. Bitta dona darsdan qochsangiz, o'zi bilaveringki, ertasiga ota-onangizni yonida bo'ladi. Shuning uchun ular kattadan katta rahmat. Shu agar shu mualliflar bo'lmaganda balkim she'r yozishlar, boshqa shu qobiliyatlar menda umuman ana qilmaydi, rivojlanmagan bo'lardi. Lekin mana shu zalda meni birinchi o'qituvchim o'tiribdi. Men bu o'qituvchimni shu ulug' ayyomini ham tabriklayman. Katta rahmat bizani o'qitib, katta qilib shunaqa yaxshi yo'llarga kirgizib yuborganingizga. Katta rahmat. Vazir opa, sizga rahmat. Ana qarsanglar. Yaxshilab kutib olamiz. Bahodir Po'latov. 16'dan gitara men chalardim. Ko'chada men hech narsa bilmasdan. 16'dan seni sevar edim. Sen andading. Men o'sha paytda 25-may O'zbekiston Sovet Sotsialistik Respublikasining barcha shaharlarida 1990-yil bitiruvchilarining so'nggi qo'ng'irog'i jarangladi. Endigina o'zlarini va o'z hayotlarini tan olgan bu bitiruvchilar orasida bizni do'stlarimiz. Ular o'z maktablari bilan xayrlashar ekanlar, yangi hayot eshiklarini ochdilar. Kim endi qayerga? Xuddi qushlar kabi uchib ketmoqdalar. Bu yillar qiyin bo'lsa ham juda ajoyib o'tdi. So'ngida esa kutilmagan ozodlik va beqiyos imkoniyatlar vaqti keldi. Yoshlar oldida hamma yo'llar ochildi. Hech qanday partiya, hech qanday komsomol, endi faqat ular o'zlari o'z hayot yo'llarini tanlashlari mumkin bo'ldi. Bu endigini yashashni, sevishni boshlagan 15-16 yoshlik bolalar ko'z oldida kommunistik tizim inqirozga uchradi. Ular bu ikki zamon bolalari, sabab esa oddiy. Ular Sovet Ittifoqida tug'ilib, mustaqil O'zbekistonda katta bo'lishdi. Dunyodagi borliq shunday yaralganki, undagi har bir mo'jiza, ilm-fan, ta'lim-tarbiya namunasi bo'lib, insoniyatga ko'rsatilgan beqiyos g'amxo'rlikdir. Bilimli va bilimsiz inson orasidagi farq bu hayot va o'lim orasidagi farq bilan barobardir deb Yunon faylasufi Aristotel aytgan bo'lsa, ta'lim sohasida eng yuqori cho'qqilarga inson qachon erishadi degan savolga, qachonki o'zi o'qib, o'zi rivojlansa deb ingliz sotsiologi Herbert Spencer javob qilgan. O'quvchilarni esa ikki toifaga ajratish mumkin. Birinchilari maktab uchun o'qisalar, ikkinchilari hayot uchun o'qiydilar. O'quvchi bu ilm bilan to'ldirilishi kerak bo'lgan sig'im emas. Aksincha, uchqun talab qilgan mashaldir deb aytgan Lev Andreyevich Artsimovichning so'zlarini yodga olar ekanmiz, bizga ijtimoiy hayot va jamiyat eshiklarini ochib beruvchi, kelajagimiz bunyodkori bo'lmuş aziz ustozlarimizning ko'rsatgan sabr va jasoratlari uchun bosh egamiz.